Assalomu alaykum, Real Xorazm obunachilari. Bugun Urganch Tunnel рабочий telefonlar narx-navolar bilan tanishtirmaga keldik. Videoni boshidan bir like bosishdan bosib qo'yamiz. Hozir videomizni boshladik. Assalomu alaykum, Anis. Assalomu alaykum. Yaxshimi aka? Borimman deb o'tiraman, sanda o'tib ketaman. Скидка larni qo'ydingiz endi. iPhone'larni? Avang, iPhone'larni скидка da qo'yganlarni nima? 11 bor. Avang. 1 O'zi million 11 650 ming so'm, 11, 17 atilgan. Face Turton hamma o'zi bor. 80 yo'nkusi. Keyin 11 Pro Max bor. 2 million 300 ming so'm qo'yib qo'yibman скидка da. Tamam. iPhone 12 bor, 2 million, 11 Pro 11 lar 1 milliondan. Bunda 800 ming so'mga X qo'yib qo'yibman, 256lik. Avang. Kimga kerak bo'lsa, Samsunglar ham shu. Samsunglar endi. Samsunglar Xatarona 500 ming so'm. Avang. 51, 52 mana shuninglar. Keyin 15 bor bunda, 800 ming so'mdan 15 da. 26 bor. 1 million 100 da beraman. Keyin 53. 53 bunda 33 bu. 800 ming so'mdan. Avang. 20 S 20 F degani bor. 1 million 200 ming so'mga beraman. 1 million 200. S23 Ultra 6 million pul dokument коробка si bor. Avang. Keyin Redmi'lar Note 14 Pro 5G'lari bor. 512lik 2,5 qo'yibman. Infinix bor. Redmi скидка kerak telefonlarni ko'rsatish kerakmi? Arzon telefonlarni. Ay, gösteraveramiz. Eng arzon telefonimiz bunda. 70 ming so'mga beraman. Samsung ishlatib turibdi. Mana, Simkada o'qiydi, registratsiyadan o'tgan. 70 ming so'mga beraman. Power bank sotiladimi? Power bank ham sotiladi. Sezon aka? 150 ming so'mga beraman. 150. 32 ming maç. Infinix ne? Bumi? O'zim ishlataman ku buni. Ha, o'zingiz ishlatasizmi? Zarar sotaveramiz 1 million 600 ming so'mga 1 beraman. million 600 ming so'm. Ava. Ya kimga kerak bo'lsa, kelishib beramiz telefonlarni. Telefon nomeri aytib berasizmi bir? 93lik 748 96 06. Adınız kim edi? Adım Ruslan. Ruslan Adab iş telefon nomeri alaqası ko'rasiz. Yaxshi savdo lazım versin. İbrahim. Assalomu alaykum. Necha so'm bo'ldi ekan aka? Bu 350 ming so'm kelishib Redmi beramiz. 9'si ya. Ha, 300 bitadi. Avang. Bu Oppo Reno 8T 256lik original telefon 1 million 800, 1 million 700 bitadi. Avang. Dubayski S25 Ultra 600 ming so'm, 550 bitadi. Redmi 9C ha 15C 900 ming so'm, 850 bitadi. Vivo 256lik 650 ming so'm, Tecno 650 ming so'm, 1 million, 1 million 800, 1,5 million, 300, 250 shunday hammasi. Kelishtirib beramiz. Nokia telefonlarni? Ha. Nokia telefonlarni baxasiz. Nokia 50 ming so'mdan bor. 50 ming so'mdan ay. Ha, Redmi'ni? 550 ming so'm, 450 ming so'm, 300 ming so'm, 150 ming so'm. Bu G1 mi bu? Ve G5 bu. Ha, G1. Ya Yana bahalarni aytdik. Kelishtirib beramiz arzon harakat. Yaxshi savdo lazım versin, sog' salomat. Telefon nomeri Qani bir telefon nomeri aytib bering. 88 361 82 82 Olim Ergash. Tamam. Assalomu alaykum, siz yaxshimisiz? Salom. Telefonlarni narx-navolar bilan tanishtirib chiqasiz endi. Nima telefon ekan bular? Samsung 06 Avang. 500 ming so'm, Note 8 Pro 600 ming so'm, 21S 400 ming so'm, E15 600 ming so'm, Avang. X'da 1 millionlar, Lux ko'paylar bor 500 ming so'm, 8 Plus bor 750 ming so'm. Yonkisini tushga oladimi? Yo'qisini birimdan ko'rib beramiz. Yonkisi 100 ekan, ustuna itil qo'yilgan ekan batareya. X'da 1 millionlar, Avang. 7 bor 500 dan. Keyin Lux ko'paylar bor 700 ming so'mdan. Belgilar 450 dan, pastdagi 300, 400, 500, 600 gacha. Avang. Yasalar arzon narx beradilar. Yaxshi savdo lazım versin. Assalomu alaykum. Necha so'm bo'ldi ekan? Assalomu alaykum og'a. Har xil baholari. 300 ming so'mdan 1 milliongacha bor. 300 ming so'mdan bu iPhone'larni? iPhone Lux kopiya bo'ladi 1 milliondan. 1 milliondan, ay. Ava. Va o'rta qatorni? O'rta qatorni hammasini 600 ming so'mdan beramiz. O'rta qatorni hammasi 600 ming so'm. Bandai 500 ming so'm, ay. Ava 500, 700 har xil ketaveradi baholari. Bandai'ni Bandailar ham shu 300 ming so'mdan 1 milliongacha. 300 ming so'mdan 1 milliongacha bor yani. Yaxshi savdo lazım versin. Yaxshi og'a.